Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va bizning muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'chqor ishqibozlari. Hozirda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Dev Textilning oldidagi Abdulloh ukamizning xonadonlaridamiz. Bugungi video syomkamizda Abdulloh atan keldi bular. Qirg'izistondan qo'zi qo'chqorlarimiz kelgan ekan, puli yengillaridan kelgan ekan. Ammo sifatlari hammasi nimalar raketa dumlar juda o'ta go'zallaridan ketdi. Ama lakin narxi juda arzon ekan. Juda yo'lida qilib beraman deyaptilar. Abdulloh bular qachon tushdi? Bular 2 kun bo'ldi keyin. Bular 2 kun bo'ldi keyin. Yevichlarni sanadingizmi bularni? Yevichlarni, yevichlarni yaxshi. Yevichlarga 1 hafta 10 kun garantiyalarni berasiz. Har bir hafta garantiya. Go'zalligini. Abdulloh mana shuncha shuni. Mana shuncha. Nariga, nariga. Kashdan. Mana shuncha. Urug'liqqa hurmatga o'rnatishdi. Tavsiya qilamiz mana shuni. Nimasi qaranglar, buni yosh qo'zi hali. Necha oylik bo'ldi endi? Sizlar 10 oylik bo'ldi. 10 oylik yosh hali. 10 oylik bo'ldi. 10 oylik atrofida ekan. Bo'y vaslari 70 dan baland. Emlashga tayyor ozgina-ozgina berib, emlab tursalar ham bo'laveradi. Zullari ham mana qo'yib, mana bir qator oldini mana ozgina-ozgina o'stirgan, jini. Xo'p, Abdulloh bilan ukollarlari qilinganmi? Dorlardan bir qator qovalish o'radi, yoqib beraverasizmi o'zingiz? O'zim qilib videoga ko'rsatib beraveraman chollarlarni. Kelib oladiganlar ko'zlarini oldida ko'rlarni qilib berishadi. Kemasdan dastavka qilib jo'natayin deyishgan bo'lsa, video qilib tashab, ukollarlarni qiling, yetkazib jarayonlarini video qilib sizlarga tashab berishadi. Ammo sifatlari o'ta go'zal ekan. Narxini ham yo'lida qilib berasiz, dastavkasi qatgacha qilib berasiz, eng uzog'i. Hammasini olsa Toshkentgacha qilib berasiz. Toshkentgacha biz biladigan dastavkasi qilib berishar ekan. Musofirda akalarimiz ham bemalol telefon qilishaveradi. Uylariga yetkazib berishaveradi. Andijonlik akalarimiz yo, Qo'qonlik akalarimiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Xo'p, Abdulloh endi narxini ayting, narxini yo'lida qilib ayting, optimga. Optimga 1 850 000dan qilib berasiz. Matematikada juda arzon narx, juda arzon narx aytayaptilar. 1 850 000dan. Soniga qolsa bo'ldi bu ukamiz. Unaqa 100 000 qo'yaman, 50 000 qo'yaman demaydi. Ozgina-ozgina qo'yadilar, tezda-tezda aylantiryaptilar. O'zlari birinchi qurlar. O'zlari chiqib olib keladi Qirg'izistondan. Abdulloh optimga 1 850 000dan, a? Xo'p, tanlab olsachi bunaqalarini. Tanlab olsa kelishamiz. 100 000. Tanlab olsa kelishilgan holda dastavkasini optim olsa Samarqandgacha yetkazib beraverasizmi? Hammasini olsa 17 tani olsalar mana Samarqandgacha 1 850 000dan qilib olar ekanlar. Hurmatli obunachilar, juda arzon narxku bu. 2 million 2 100 000 chiqarilayotgan qo'ylar 1 850 000 so'mdan mana narx qo'yib yubordilar. Bunaqa narxlar hurmatli obunachilar O'zbekiston qo'y bozori kanalida bo'ladi. Kanalimizda mehmonlar bittadan like bosib, obuna bo'lishni unutmaysizlar. Shunda biz chiqarayotgan videolari hammasi sizlarga SMS tarzida borib turadi. Birma-bir ko'rib turasizlar. Kunda yangilik videolari qo'yib turamiz kanalimizga. Sizlardan so'rab qolgan narsamiz, kanalga bittadan like bosib, chiroyli kommentariy yozib bersizlar. Xo'p, Abdulloh endi biladi. 1850 dan qilib beraman deyapsiz optimga. Shu o'rtaga Farg'onadan yo Andijondan telefon qilsa ozgina yana o'tib berasizmi? Ozgina o'tib beraman. Vodiy bo'ylab tarsaklarni qilib kelib o'tib beraman. 1850 dan hurmatli mehmonlar, vodiy bo'ylab telefon qilsalaring, vodiylik akalarim, mana shu o'rtadan o'tib beraman deyaptilar. Bunaqa narxlar kamdan kam chiqadi hurmatli mehmonlar, shoshilamiz. Atvisaniyaga raqamlarni qo'yib qo'yamiz, qiziqqanlarga bemalol telefon qilib bog'lanishlari mumkin. Arzon chiqaryaptilar hozir. Arzon qimmatligini shunga akalarimiz kommentariyaga yozib yozlar. Kommentariyada kutib qolamiz. 2 dona maydasi bor, bittasi mana, mana bittasi. Bittasi shu bilan mana sarg'a, yana eng kichigi. Bunisida hozir ana shu ikkitasini olganingiz 3 million 300 000 qilib berasiz. 2 dona maydasi bor, xolos, qolgan qo'ylar hammasi birdek. Xo'p, bo'ylari 70 dan baland hurmatli obunachilar. 75 cm'dan chiqadi. Mana shu masi bilan nari kichkinadan tashqari. Mana ikkovi kichkinasi ham 70 dan chiqaveradi. Qolgani 70 dan baland bo'ylari. Kilolari 40 kilo tevasida. Oldi 47-48 kilo chiqaveradi. Eng kichigi ham 40 kilolik qo'ylar. Mana shu go'zal ekan mana shu.
Hop Abdulla yana keladim bundan tashqari partiyalar. Telefon qilishorsizmi agar bu tugab qolsa? Olib kelib beraverasiz. Shunaqa narxda. Shunaqa narxda olib yetkazib berib turasiz, telefon qilishadi. Manzilda eslatib o'tib ketamiz, hurmatli obunachilar. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textilni oldidan sizlarga video so'nga chiqaryapmiz. Bemalol telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Agar bu tugab qolsa, yana kelarkan bemalol telefon qilib olasizlar. Shunaqa narxlarda sizlarga yetkazib berib turishga harakat qiladi Abdulla akamiz. Sağ bolasizlar, salomat bolasizlar. Keyingi videolarda ko'rishib ketib qolamiz. O'zlaringiz ehtiyot qilasizlar. Hammaning chorvasi yo'llab baraka bersin. Sog' bo'linglar.